JK2 Svet 2020 navorot qilingan, tuning qilingan. Xo'p, bu Yevropa esa ekan, ha, 2 euro ravon bo'lgani uchun 2 ta oldi knopkalik, orqasi ruchnoy bo'ladi. Xo'p, konditsioner bor bunda. Mikrofon Bluetooth'lik yangicha 2020-yilda hisob chiqarilgan. Endi ichini ko'ramiz, ha, ichini. Nima deysizlar? İçi ham oddiy emas. Telefon klaslar narxini kelishib beradilar akamiz. Nech pul narxdan gal, nech pulga ketadi aka? Oxirin 2019-yilda ishlab chiqarilgan deb aytishdi. Demak, pol knopkalik, chuqur uzuniki turibdi. Buni narxi nech pul? 7.5 dan tushib beraman. Hamda diska balon qo'yilgan ekan. Bunda Volkswagen diska balonlar avtomat pozitsiya bo'lgani uchun salon ichlarida xo'p, hamma qulayliklari bo'ladi. Konditsioner va Pioneer magnetofon almashtirgan, magnetofon qo'yilgan, rul universal qo'yilgan, chuqur qilib kiygizilgan va polik tashab qo'yilgan ekan paroblar bilan. Mana tank qismlari. Barchaga assalomu alaykum, sizlar bilan Lazbek va bugungi Samarqand mashina bozoridan yakshanba kunida yana sizlarga ko'rsatadigan avtomobillarimiz sizlarga foydali bo'ladigan, ya'ni sizlar so'ragan, kommentariyada eng ko'p yozadigan avtomobillarni bizlar harakat qilamiz olishga, albatta sizlarga qiziq bo'ladigan umiddaman. Videorolikka kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiring, ya'ni keyingi videorolikamizda qaysi avtomobillarni ko'proq ko'rishni istaysiz. Ha, aytgancha do'stlar, agar bizlar qo'yadigan avtomobillar ichida siz qidirgan avtomobil bo'lmasa, albatta sizlarga avtoelon.uz mobil ilovasi yordam beradi. Sizlar so'ragan avtomobillarni qidirib topish uchun opsiyonal tilkasini yozib qoldiraman. Bemalol o'tib qidirib topsalaringiz bo'ladi. Hammaga omad, like, kommentariya, biz boshladik. Kobaltlar qatoridan ko'rsatishda davom etamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Mokras va svetdagi Kobaltimiz. Xo'p, tashqi ko'rinishdan ko'ryapmiz. Qancha yurgan mashina? 36 ming yurgan, 4-chi pokoleniyaning metanlari bilan. Birinchi pozitsiya ekanda bu? 1 euro. 1 euromi? Shunali 1 euro pozitsiya. Значит, konditsionerlari bor. Xo'p, bunda diska balon qo'yilgan ekan. Keldik. 170 dollar diska baloni. Xo'p, savob ishlari. Bunu 8.5 deyapmiz aka. 1 euro bo'lgani uchun 2 ta oldik knopkalik, orqasi ruchnoy, ABS yo'q, konditsioner bor, 4-chi pokoleniya gazi metan, 36 ming. Rullar tushadi, chiqadi. Na, rullar ko'tariladigan i magnetofon qo'yilgan mana. Xo'p, ichlari. Nechta pul so'rayapmiz dedik narxini? 8.5 deyapmiz, kelishamiz. 8.5 ming kelishamiz. Tushunali, 100 talikmi balon, 90 talikmi? 90 talik metan, zapaska, kuch, hammasi bor. Bir hafta bo'ldi metan, yaqin qo'ydim. Bir hafta bo'ldi. Telefon raqamingiz? 99lik. 99lik. 014. 65 47. 65 47 ga telefon qilasizlar. Nasi faqat naqd pulga beramizmi yo variant kim gaplasi bilan? Naqd pulga, barterga. Rossiyski nomer deb aytaman. Rossiyadakilar kerak bo'lsa. Ha. Ona. O'zingizmi bu telefon? İşla, hozir ishlaydimi yo? Ishlaydi aka. Rossiyada kimga? Dobro. WhatsApp imodan ham telefon qilsa bo'ladi, ha, xudo xolos. Bo'ldi aka, salomat bo'lasiz. Do'stlar, rozigrishimizga start berganmiz. Rozigrishimizda 3ta avtomobil qo'yilgan va bundan tashqari 27 ta sovg'alarimiz, ya'ni bitta voy texnikadan tortib, to pul yutuqlarigacha mavjud. Rozigrishimizning asosiy sovg'alaridan biri bu mana bu Gentramiz, ya'ni 2020-yilda ishlab chiqarilgan yangi pachka oq rangdagi mexanika Gentramiz. Bundan tashqari Damas avtomobilimiz oq rangda 2014-yilda ishlab chiqarilgan va 2009-yilda ishlab chiqarilgan o'zimning shaxsiy Matiz avtomobilim. Va bundan tashqari 27 ta sovg'a, umumiy sovg'alar soni 30 ta, biletlarimiz narxi 1.5 ming rubldan yoki 22 dollar yoki so'mda hisoblaganda 220 ming so'm bo'ladi. Demak, bilet sotib olish qancha xohlasangiz sotib olishingiz mumkin. Eng ko'p bilet olgan insonimizga S20 Ultra telefoni ham sovg'a sifatida beriladi. Demak, shoshilamiz do'stlar, bilet sotib olish uchun quyidagi Sberbank kartaga 1.5 ming rublni tashlaymiz va chekini WhatsApp orqali tashlab bemalol bilet sotib olishingiz mumkin. Agar siz boshqa joydan bo'lsangiz, agar WhatsApp orqali bog'lansangiz, agar bilet qanday sotib olishni bizga tushuntirib berishimiz mumkin. Demak, shoshilamiz do'stlar, bundan oldingi videorolikni ham ko'ringlar. Rozigrishimiz juda ham chiroyli bo'ladi, halol bo'ladi, haqqoniy bo'ladi. Demak, Cobalt avtomobillari qatorida ham 2019-yilda ishlab chiqarilgan oldimizdagi Cobaltimiz Mokras va svet ko'rganimizdek. Xo'p, ravon emblemalari turibdi. Demak, ravon bo'lishi mumkin. ABS tormozlari bor, mexanika pozitsiya, konditsionerlari bor, gaz ko'rinmayapti, benzinda bo'lish kerak. Xo'p, JK2 svet ravon emblema.
top euro osha radiator reshotkasi, kalpaklik diskar, on emblemalik hamda balon, adashmasam alishgan bo'lish kerak, hang kok deb yozilgan balonlardan, yaxshi balonlardan. Xo'p, assalomu alaykum. Rabiga 12600 ko'rsatdi. Euro paysa 2 euro ham yo 1 euro mi bu? 2 euro. 2 euro, 2 ta oldi knopkalik, orqasi ruchnoy, mexanika, konditsionerlik, ABS-lik. Avtomobilimiz necha pul so'rayapsiz narxini? 10.5 ming so'rayapsiz. Kraskalari? Hammasi radno. Hammasi radno, hech qayerda bo'lmagan, ha? Qayerda mashinasi? Oqtosh narpa. Narpaning mashinasi ekan, Oqtoshniki. Mana telefon raqamingiz nechchi? 94. 94lik? 470. 1191. Faqat naqd pulga beramizmi? Variantga, barterga, boshqa mashinalarga gapirsa bo'lmaydi. Faqat naqd pulga. Naqd pulga. Kelishib beriladi narxligi, ha, xudo xolasa. Bozor so'radimi yo'qmi? Sir bo'lmasa. Aka hali bironta odam. Hali konkret so'ragani yo'q. Bo'ldi, tushunarli. Rahmat, salomat bo'lasiz. Telefoningizni aytdingiz, ha? Bo'ldi, salomat bo'lasiz. Assalomu alaykum. Xo'p, assalomu alaykum akajon. Hozir bitta syomkani tugatib olay, maylimi? Orqa ko'rinishlari, kameralar turibdi, Ravon emblema, R4 znak. Xo'p, shu ma'lumotlar shu bo'ldi, to'liq bo'ldi. Biz esa keyingi mashinaga. 2019 Nexus 3imiz. Rangi oq, ko'rib turganimizdek, 9-yil ishlab chiqilgan, mexanika pozitsiyasi adashmasam. Xo'p, demak, avtomat ekan, avtomat benzinda. Qancha yurgan mashin? 40 ming yurgan. Benzinda 40 ming yurgan avtomat. Kraskalari? Kraska pitno joylari yo'q. Shunali 227 nomerlarda rangi oq deb aytdim, hamda diska balon qo'yilgan ekan. Bunda bo'lsin diska balonlar. O balonlar yaxshi sostenda turibdi. Avtomat pozitsiya bo'lgani uchun salon ichlarida xo'p, hamma qulayliklari bo'ladi. Konditsioner va Pioneer magnetofon alishgan, magnetofon qo'yilgan, rul universal qo'yilgan, shuhol qilib kiygizilgan va poli tashab qo'yilgan ekan paroblar bilan. Mana salon ichi, injur registratorini ham ko'ryapsiz. Nech pul narxi buni? Narxi nech pul edi aka? 9800 kam bo'ldi. 9800 so'rayapsiz. Kelsa beramiz. Shumka bo'lgan, ha, polni ishlari. Bagajlarigacha bo'lgan ekan, ichlari registratorni ko'rsatdim, balonlarni ko'rsatdim. Mana tank qismlari. Ro'san shu izolyatsiyasi bo'lgan mashin ko'rin bilinadi. Narxi nech pul dedingiz? Kelish beramizmi? 800 kelishtirib beramiz. Narxkami yo variantga ham kelishamizmi? Variantga ham kelishaveramiz. Variantga nech pul bersa beramiz boshdan? 5000 bersa beramiz. 5000ni bersa variantga gaplashsa bo'ladi. Atak naqd pul bo'lsa, narx kelishib cho'riq beramiz, ha? Barterga ham boshqa mashinalarga gaplashsa bo'ladi. Telefon raqam 93lik. 603. 603 1110. 1110 ga telefon qilasiz. Qayerda mashinasi edi? Qatag'org'on. Qatag'org'onning avtomobil. O'sha Qatag'org'onniki. Ko'rdinglar, hamma joyini ko'rsatdim. Biz esa keyingi hafta. Xo'p, demak, keyingi Cobalt'imiz yil nechi buni? 2020-yilda ishlab chiqarilgan, Ravon ishlab chiqarilgan. Zavod Ravon, rangi qora. 2020, mexanika, ABS-lik, konditsionerlik. Benzinda qancha yurgan? 21000. 21000 yurdi. Kraska pitno joylari? Yo'q, toza. Hammasi toza. Demak, 21000 yurgan, ikkinchi pozitsiya Cobalt'imiz. Balonlar yangi turibdi. Alpakli diska zavodskoy, ikkinchi pozitsiya, ruchkalar qora bo'yalgan, yonoyaklari ham xuddi shunday. Xo'p, bu yevro pozitsiya ekan, ha, 2 yevro Ravon bo'lgani uchun 2 ta oldi knopkalik, orqasi ruchnoy bo'ladi. Xo'p, konditsioner bor bunda. Magnetofon, Bluetooth'lik, yangicha ichlari mana ko'ryapmiz. Narxi necha pul so'rayapsiz aka buni? 9800 so'rayapmiz, kelishamiz. 9800. Kelishib beramiz. 4-inch shumka zavodskoy. Shumka qilingan, ha? Mana ichlari. Pultlari o'ziniki turibdi. O'ziniki zavodskoy pultlari, tak qismlari mana. Bir marta ishlatilgan. Bir marta zapaska tushgan. Qayerda mashinasi edi bu? Urgut, telefon raqamingiz? 90lik. 90lik? 462. 462? 23 23. 23 23 ga telefon qilsa narxini kelishaveramiz, ha? Bo'ldi, tushunarli. Telefon qilaslar, narxini kelishib beradilar akamiz. Nech pul naqd dangal, nech pulga ketadi aka? 9000 so'rashdi. 9000 so'rashdi, bermadingmi? Yo, naqd bo'lsa gaplashsa bo'ladi. 9000 bo'lsa, naqd bo'lsa kelaverasizlar. Ketdi, bo'ldi, ketdi. 2013-yil Cobalt
7000 deyip ben geliştirdim. 7000 deyip biz. Bu birinci payız samaz ha bu. Uçan abeslik, kansanerlik, gazı yok leki. Yok, benzinle. Kuyulma gelmiyor, kuyulu ot taşı gelmiyor. Kuyulma gelmiyor. Gazı yok mu bunda? Kraska çi? Kraskaları var meyde çiğde. Neçi foyuz bir? Suyağı gittiğinde bu 30-40 foyuz var. 30-40 foyuz kraskası var. Bilin miyim? Pultiyen var mı bunu? Ha? Pulti var mı? Hı, var. Pulti var. Salonları hem akırar. Xo'p, salon içleri. Üçüncü payısı bugün üçün polni bana. Knopkalik, çihol. Probegi 242 miyim mi? Motor klingen ha bunda? Motorlar klingen ha? Motorlar hem nasıl zor ha? Hadi oy motor, karabka, bir sınıf aracat yok. Bül, neç pul? Narkını ayetin. Neç pulge biraz? Kurabs, bozor. Bozor çatırsız bugün. Yağmur kili yaptı. 7000 kamı bu. 7000 kamı bu. Nakh bo'lsa 6.5 ming ketadi. Ko'ramiz da. Pulni olib kelsin qani. Telefon raqami nechchi? 93. 93lik. 834. 834. 1414. 1414 ga telefon qilasizlar akamizga. Faqat nakhga beramiz buni. Boshqa mashinaga barterga gaplashsa bo'ladimi? Faqat nakh pul kreditlarga qilishsin ha, bo'ldi, tushunarli. Ketdik. Kobaltlar qatoridan davom etadigan bo'lsak, oxirin 2019-yilda ishlab chiqilgan deb aytishdi. Xo'p, mexanik avtomatligini ko'rmay qoldim ichidan. Demak, mexanik ekan, lekin avtomobilimiz benzindami o'sha? Ha, benzin. Men qancha yurgan? 40000. 40000 yurgan mexanika pozitsiya Cobalt'imiz 2019-yilda ishlab chiqilgan. Kraskalari qanday? Radnoymi hammasi? Qayerni mashinasi bu? Ishtixonni mashini. Kraska radnoy 4-payisa diska qo'yilgan ekan. Xo'p, balonlari yaxshi sastanda. Xo'p, nikilla taqilib larni ko'rsatamiz. Mana 39000 ko'rsatyapti. Probega, mexanika, magnetofon radnoy chuqurlar qilinib, mana shuna chiroyli sastanda turibdi. Video registratorlari ham bor ekan. Xo'p, necha pulga beramiz endi narxini? 1500 deyapmiz. Stoplar taqilgan, chiroyli qilib terdirilgan, ha? Orqasini bitta ochamiz bagajni. Ha, knopkada qo'yilgansiz ha buni. Knopka qo'yilgan. 10500 deyapsizmi? Bozor nima deydi? Hozir 9700 qildi. 9700. Gaz ko'rmagan, benzinda 39000 yurgan mashina, ha? Shundaymi? Bo'ldi shuna. 9700 ga bermaymiz aka narxga. Narx bo'lsa gaplashsa bo'ladimi? Bo'ladi. Narx bo'lsa gaplashaverasizlar. Telefon raqamingiz nechchi? 97 lik. 391. 3798. Telefon qilasizlar, kimga yoqqan bo'lsa, kimga ma'qul kelgan bo'lsa, Cobalt'imiz naqd pulga gaplashsa bo'ladi. Salomat bo'lasiz, biz davom ettiramiz. Ko'rib turganimizdek, Samarqand mashina bozorida avtomobillar joylari almashib qolgan, o'zroq, lekin shunga qaramasdan biz ko'rsatyapmiz, ko'rsatishda davom etyapmiz avtomobillarni. Albatta sizlarga foydali bo'layotgan bo'lsa, video roliklarimizni tarqatishda yordam bering, like bo'lsing, kommentariy yozing va kanalimizda yangi bo'lsangiz albatta podpisatsiyasi qiling, chunki 300 mingga yaqinlashib qoldik do'stlar. Nexia 3 ko'rib turganimizdek dahshati. JK2 Svet 2020 navorot qilingan, tuning qilingan, chilari ham tashqi ko'rinishi ham ko'ryapsizmi? Xo'p, demak, bunda ko'rib turganimizdek svetodiodlar qilingan, kunduzgi yoritishlari vabshe farasi boshqa qilingan. Shotpul mana o'zining farasi anaqa bo'ladi. Undaqa uju fara boshqacha linzalik qilib, chiroyli qilib terilgan svetodiod. Reshotka qismi panjaralari yevro qilib, chiroyli qilib nomer pastga ko'chirilgan. Yana pastida anaqa karbonga o'xshagan anaqa lenta bo'ladi. O'sha lenta yopishtirib chiqilgan. Xo'p, demak, yanvasini ko'rsatamiz. Xo'p, diskalari bor. Diskalari Green Max balon uzuniki turibdi, lekin adashmasam uzuniki bo'lishi kerak bunaqa balonlar. Xo'p, buni tashqi ko'rinishini ko'rdik. Endi ichini ko'ramiz, ha, ichini. Nima deysizlar? Ichi ham oddiy emas. Oddiy emas ichi. Hamma koja yopishtirilgan ustidan, yopishgan ustidan. Pastda ham, mana bu yoqlariga ham. Mana bu yoqlari xrom yopishtirilgan ustida kalta o'zida bo'lgan uchun ting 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 qiladi, chunki kalta o'zida mana bunday qilib tortib qo'ysak singillamaydi. Xo'p, demak, Kenwood magnetofon turibdi. Yangi bir. Chilari. Mana shunaqa. Yurgan nechta edi buni? Mana. Hozir. Buni yurgan nechta? Yurgan nechta? 27 ming yurgan ekan. Buni kraskasi bormi yo'qmi?
Hop tazar ömürmez. Neç pul narxı? 8200. 8200? Kelişib beramiz. Mexanika 8200 so'rayapti. Nexia 3ni mana shunday tuning qilingan varianti uchun. Demak, benzin mana olingan. Telefon raqami nechchi? Telefon raqami nechchi? Telefon raqamingiz 93 4300. Telefon qilasizda yoqqan bo'lsa. Kobaltimiz, keyin Kobaltimiz oq rangda 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Kobaltdan ko'rsatishda davom etamiz. Qancha yurgan mashina? Yurgani qancha? ABS'lik yurgani probegi. Probegi uzuni yurgani 49. 49 ming? 50 ming. Benzinda mi faqat? Gaz yo'q, ha? Kraskachi? Kraska bor. Qayerda? 3ta detalda. 3ta detalda? Almashganmi yo nima bo'lgan? Almashmagan? Kraska bo'lgan. 3ta detali. Xo'p, kraska 3ta detalda bor deb aytishdi. Probegi mana 99600 100 mingga bu yaqinlashibdi. Demak, polni knopkalik, chexol o'ziniki turibdi. Buni narxi nech pul? 7.5 dan tushib beraman. 7.5 dan tushib berasiz. Kraska 3ta detalda bor. Qolgani bo'lmagan-a, qolgan joy. Telefon raqamingiz nechchi? 91lik. Shunga bo'lganmi bu? Yo'q, yo'q. 313 11 20. 11 20 ga telefon qilishadi. Faqat narxga beramizmi? Yo, variant ham gaplashamiz. Tushun turamiz, yetmagan. Yetmaganiga kutib turish qancha vaqtga? 1 oy, 2 oy. 1 oy, 2 oygacha kelishsa bo'ladi. Telefon qilasizlar, bemalol. Qayerning mashinasi edi bu, aka? Oqdaryo. Samarqandda dokumentlar bitadi hammasi. O'zimni otimda. O'zining nomingizda. Bo'ldi, tushunarli. Salomat bo'lasiz. Demak, bugungi video roligimizda ko'rib turganingizdek, Lacetti'lar ham bo'lyapti. Oldimizda yana bir Lacetti avtomobili 115 nomerda. Bu koreyski variantmi? Yilmi ikki buni? 2012. 12. Fara tuning qilingan ekan hozirroq. 2012-yil, ikkinchi pozitsiya. 1.8lik motor. Oq rangda kraskachi bunda? Kraska yo'q. Yo'qmi? Xo'p, 1.8lik benzindami o'shin? Propan 4-chi pakli. Propan 4-chi paklini qo'yilgan. Gazda значит. Qancha yurgan? 1 kruk. 1 kruk. Motor ochilmagan. 1 kruk yurgan, motor ochilmagan. Значит, birinchi pozitsiya diskalar, kalpakli, kontinental balonlar, sal joskiroq, lekin ko'proq yuradi. Xo'p, salon ichlari shunga bo'lgan, ha, adashmasam. Shuma izolyatsiya bo'lgan, 4-chi pakalining propan datchiklari, chixollar, magnitofon, pioner sensorlik. Xo'p, tablo podsvetkalari. Neç pul narxı? 7500 bo'ladigan narxı. 7500 bo'ladigani? Bo'ladigan demang-da, odamlar xafa bo'ladi, aka. Hozirroq kelishtirib. Stop optira. Kelishtiring, kelishtiring. Zapaskalari ham bormi uyda? Yo, bor, bor, ha. Bu yerda o'zi tagi shunka bo'lgan, propanlar turibdi, tabletka. I zapaskalari uyda. Generalni chiqarib beraveramiz. Xohlashsa. Narx pulga, variantga? Variantga ham kelishamiz. Variantga nech pul bersa beramiz? Variantga beradigan puliga qaraymiz. Ha, boshida 3000 bersa beramizmi? 3000 bersa beramiz. 3000 bersa variantga chiqarsa bo'ladi. Qolganini oymoy gaplashib ketamiz. Telefon raqamingiz? 90lik. 197. 0212 ga telefon qilasiz. Qayerning mashinasi? Pastorg'on Juma. Jumaning mashinasi. Salomat bo'lasiz, aka. Xo'p, 2020-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Oldimizda oq rangdagi Kobalt avtomobili, Kobalt qatoridan ko'rsa, avtomatimi bu? Mexanika mı? Mexanika. Qancha yurgan probegi? 2200 km bo'ldi. Mexanika ikkinchi pozitsiya, значит 2200 bo'ldi, 2020-yil. Diska balon qo'ydingizda bunga 4-chi. Charm hot tuning deganlar ular balondan, yaxshi balonlardan. I diskalar 4-chi pozitsiya diskalar qo'yilgan. Xo'p, demak, salon ichlarida Kobalt parok turibdi. Ikkinchi pozitsiya, mexanika, probegi. Narxi qancha buni? 10.5 ming so'rayapmiz. Kelishib beramiz. Variantga ham beramizmi? Naqdga faqat, naqd pulga 10.5 ming kelishtiriladi narxi. Tushunarli. Telefon raqamingiz? 97lik. 919. 6975 ga telefon qilishadi. Kimga yoqqan bo'lsa Kobalt 2200 km yurgan. Ikkinchi pozitsiya mexanika, diska balonlar 4-chi pozitsiya qo'yilgan, rangi oq. Benzinda bo'lsin.
kimga yoqqan bo'lsa yaxshi narx, lekin narxi yana kelishibdi, ana gaplashsa bo'ladi. Bor yo'g'i 2200 yurgan bo'lsa juda ham kam yurgan. Mana zapaska tushmagan. Unda turibdi tak qismlari. Telefon qilishsa narxi gaplashiladi, faqat naqd pulga beriladi. Boshqa mashinaga barterga ham gaplashsa bo'ladimi yo'qmi? Kelishsa bo'ladi. Boshqa mashinalarga barterga taklif qilsalar bo'lar ekan. Naqd pulga narxi kelishdi. Demak, Cobalt'imiz 2014-3 pozitsiya Cobalt. Xo'p, 4-chi pakal limitan gaz, ABS, konditsioner hammasi bor. Avtomobil qancha yurgan bu? 60 ming yurgan. Kraska bo'lganmi? Bitta, shofer orqa eshigiga supurgan. Orqa eshik. Udari yo'q. Shofer tomonidan. Xo'p, 3-chi pozitsiya bo'lgani uchun mana bunaqa diskalarda kalpaklik, balonlari yangi. Xo'p, yon oynaklari va bular bo'yalgan bo'ladi. Salon ichlari polni knopkalik, ichlari. Xo'p, probegini ko'rsatmadi-yu? 60 ming yurgan. 60 mingda. Tak xarajati yo'qmi hech qayerda? Xarajati yo'q umuman. Necha pulga beramiz buni narxini? 8200 deb kelishtirib beramiz. 8200. Kelishtirib beramiz. Variantim bormi? Bor, bor. Necha pul bersa variantga beramiz. Ha, o'ching. Necha pul bersa variantga beramiz. 3.5 ming bersa variantga gaplashsa bo'ladi. Taklifler sразу bitadi. Birdan bitadi. 90 talik mi, 80 talik mi? 80 talik metan. Hammasi bor. Kobaltimiz bitta eshigida kraskasi bor deb aytishdi. Qolgan radnoy naqd pulga beriladi. Telefon raqamingiz 93 725 75 75. 3500 bersa variantga gaplashsa bo'ladi. Salomat.